Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. O'zining va oilasining salomatligini hayotdagi barcha narsadan ustun qo'ya olgan azizlar. DXN korporatsiyasining O'zbekistondagi rasmiy vakili Starfield Business Konsultativ markazining navbatdagi onlayn taqdimotida sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Avvalo o'zimni tanishtirib o'taman. Yakka tartibdagi tadbirkor, DXN Starfield korporatsiyasi mahsulotlari reklama menejeri, Star Ruby statusi sohibasi Muhayyo To'rayeva bo'laman. Bugun biz sizlarga dunyo bozorida 27 yildan beri o'zining eksklyuziv mahsulotlari bilan 180 dan oshiq mamlakatlar aholisining sog'lik va farovonligi yo'lida o'z hissasini qo'shib kelayotgan Malayziyaning DXN korporatsiyasining siz va yaqinlaringiz hayotini tubdan o'zgartirishga sababchi bo'la oladigan taqdimotini taqdim etamiz. Ko'rib turganingiz DXN korporatsiyasining rasmiy savdo belgisi Xitoycha malaycha Daksen so'zidan olingan bo'lib, ishonch degan ma'noni bildiradi. Hayotda har bir narsa, har bir qadam ishonchdan boshlanadi. DXN sizga nima taklif etadi? DXN korporatsiyasi avvalo har bir inson uchun hayotda eng muhim narsa, o'rnini hech narsa bosa olmaydigan qimmatbaho salomatlikni taklif etadi. Korporatsiya eksklyuziv mahsulotlari orqali nafaqat o'zingizni, balki barcha yoshdagi oila a'zolaringiz sog'ligini tiklash va sog'lom turmush tarzini taklif etadi. DXN korporatsiyasida siz sog'lik bilan birgalikda hozirgi kunda insonlarning asosiy maqsadlaridan biri bo'lgan yaxshi daromad topish, ya'ni moliyaviy erkinlikka erishish imkoniyatlaridan ham foydalanishingiz mumkin. Baxtli hayot. Sizga korporatsiya baxtli yashash va imkoniyatlardan foydalanib, boshqalarga ham baxt ulashishdek baxtli imkoniyatni taklif etadi. Sayohat. Bu olamda insoniyat borki, butun dunyo bo'ylab sayohat qilishni orzu qiladi. Korporatsiya ana shunday orzuyingizdagi sayohatlarga chiqish, dunyoning go'zal shaharlarida bo'lish, shu bilan birgalikda ko'plab do'stlar orttirish uchun keng imkoniyatlarni taqdim etadi. Albatta siz bu faoliyatda biznes yo'nalishlaridagi mehnatlaringiz va harakatlaringiz natijasida erisha olasiz. Imkoniyatlardan foydalanib, insonlarga beminnat yordam berishingiz, sog'lik va farovonlik ulasha olishingiz, keng imkoniyatlardan har bir yaqiningiz va barcha insonlarga birdek yordam bera olishga ega bo'lasiz. DXN Starfield o'quv tizimi orqali hayotda va biznesda shaxs sifatida o'sish, dunyo bo'ylab o'z biznes yo'nalishingizni kengaytirishingiz, ya'ni yuqori cho'qqili karyera qila olish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz. Agar siz uxlayotganingizda ham pul kelish yo'nalishini tashkil qilmas ekansiz, bilingki, umringiz oxirigacha ishlashga majbursiz, degan edi yirik biznesmen va milliarder Warren Buffett. Ko'rib turganingiz DXN korporatsiyasining Malayziyadagi bosh ofisi hisoblanadi. DXN o'z mahsulotlarini zavoddan xaridorga to'g'ridan-to'g'ri sotuvchi va yetkazib beruvchi yirik kompaniya bo'lib, o'zining nafaqat yuqori sifatli ganaderma lisidumi bilan, balki boshqa noyob giyohlardan ishlab chiqaradigan 180 dan ortiq sog'liqni saqlash mahsulotlari bilan birgalikda dunyoga mashhur hisoblanadi. Shu bilan birga yagona dunyo, yagona bozor konsepsiyasi orqali o'z faoliyatini olib boradi. 2018-yil sarhisobida tabiiy mikronutrientlar bilan ishlab chiqaruvchi yirik korporatsiyalar o'rtasidagi savdo ko'rsatkichlar natijasiga ko'ra top 100 talikning 15-o'rinni egallagan. Demak, bu ko'rsatkichdan ham bilish mumkinki, korporatsiya mahsulotlari o'zining ajoyib natijalari bilan xaridorlar ko'lamini kengaytirib, o'sishda davom etmoqda. Qanday qilib to'g'ri kompaniya tanlaymiz? Hammaga ma'lumki, hozirgi kunda firmalar, kompaniya va korporatsiyalar juda ham ko'p. Kompaniya tanlashda siz e'tibor beradigan eng muhim 3 ta jihatini aytib o'taman. Birinchi jihati shundaki, bu kompaniya asoschisi, ya'ni u kim? Uning maqsadi va erishgan yutuqlari nimadan iborat? Ikkinchi jihati, bu korporatsiya mahsulotlari. Agar ishlab chiqarilayotgan va tavsiya etilayotgan mahsulotlar sifatli, hamyonbop va hammabob bo'lsa,
sizning biznesingiz rivojlanishi, kengayishi va yuksalishi tabiiydir. Uchinchi muhim jihati bu korporatsiyaning biznesdagi marketing rejasi. Ishlab chiqilgan ishonchli biznes reja ertangi kundagi biznes faoliyatingizda siz uchun yuqori natijalarga chiqish va oldingizga qo'ygan yuksak maqsadlaringizga erishish uchun muhim o'rin tutadi. DXN Holding asoschisi va bosh direktori Dato Dr. Lim Seojin hayotdagi asosiy maqsadi va shiori insonlarga sog'lik, farovonlik va baxtni targ'ib etish va ulashish bo'lgan bu inson sizu bizga ham o'z yaqinlarimiz bilan sog'lom va baxtli hayot kechirish va undan foydalanish imkoniyatlarini beradi. Korporatsiya prezidentiga berilgan qator sertifikat va mukofotlardan ham bilish mumkinki, haqiqatan ham korporatsiya asoschisi o'zining maqsad va mehnatlari bilan katta yutuqlarga erisha olgan. Doktor Dato unvoni Malayziya iqtisodiga katta foyda keltirgani uchun berilgan mukofot bo'lib, bu unvon ritsarlik unvoniga tenglashtiriladi. Falsafa fanlari doktori, professor Dr. Dato alternativ tabobat bo'yicha ham doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan. DXN konsepsiyasi. E'tiborli jihati shundaki, bir butun kompaniya, ya'ni yetishtirish va qayta ishlashning barcha jarayonlarini faqat kompaniya tomonidan qat'iy sifat nazorati standartlari asosida amalga oshiriladi. Yagona dunyo, yagona bozor konsepsiyasiga asosan har bir distribyutor bitta hamkorlik bilan dunyo bo'ylab bonuslarga ega bo'la oladi. Yagona fikr shiori orqali kompaniya va distribyutor butun dunyo bo'ylab sog'lik va farovonlikni hammaga birdek targ'ib qilishga alohida e'tibor beradi. Eng e'tiborlisi shundaki, siz dunyoning qaysi davlatida bo'lishingizdan qat'iy nazar, bu biznes faoliyatini butun dunyo bo'ylab amalga oshirishingiz mumkin. Nima uchun aynan DXN? DXN dunyo bozorida barqarordir. Mustahkam va global kompaniya. 180 dan ortiq mamlakatlarda o'z faoliyati va ofislarini olib borayotgan, bir qator xalqaro sifat nazorati sertifikatlariga ega bo'lgan yirik kompaniya. Ikkinchi muhim jihati nafis mahsulotlari. Har kuni har bir yoshdagi inson sog'lig'i uchun iste'mol qila olishi mumkin bo'lgan, kimyoviy va toksik moddalardan xoli bo'lgan, ajoyib, nafis, tabiiy, yoqimli va xushbo'y kofe ichimliklari va turli xildagi mahsulotlardir. Mustahkam imkoniyat sizga kam mablag' bilan biznes boshlash, global imkoniyat, ya'ni xalqaro biznes qilish imkoniyatini taqdim etadi. Bu bilan kompaniya sizga boshqa bizneslardagi katta pul tikib biznes boshlashdan ko'ra, o'z sog'lig'ingiz uchun mahsulot olish evaziga kam mablag' bilan biznes faoliyatingizni boshlash va bu biznes faoliyatingizni butun dunyo bo'ylab kengaytirish imkoniyatini beradi. Faoliyatingiz oson va oddiylikdan boshlanib, yuqori bonus mahsulotlariga ega bo'lish, real xalqaro daromad taqsimotidan foydalanish imkoniyatlariga olib chiqadi. Kompaniya mahsulotlari haqida to'liqroq ma'lumot berish uchun hozir men so'z navbatini mamnuniyat bilan DXN Starfield qo'shma korxonasi direktor o'rinbosari, shifokorlar kengashi raisi, spiker, oliy toifali shifokor Shamsiddinov Dilshodjon Sodijonovichga beraman. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli hamkorlar, aziz mehmonlar. Aynan DXN Starfield jamoasining sizga birinchi beradigan imkoniyatlaridan bittasi bu sog'lom bo'lish imkoniyati. Qaysiki ishonchli, davomli, maqbul bo'lgan energetik, jismonan hamda aqlan sog'lom bo'lish imkoniyati. Sog'liq kimga kerak degan savol tug'iladi. Sog'lom bo'lish albatta hamma xohlaydi, lekin qay darajada degan savollarni berishimiz mumkin. Albatta DXN Starfield jamoasining faoliyati O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi doirasida, ya'ni aholi o'rtasida mikronutrient yetishmasligini oldini olish to'g'risidagi qonunga asoslangan holatda. Qonunda juda ajoyib va lo'nda qilib tushuntirilgan joylari bor. Demakki, mikronutrient inson organizmining normal o'sishi va rivojlanishi uchun zarur bo'lgan, o'rnini boshqa hech narsa bosa olmaydigan oziq-ovqat moddalari hisoblanadi. Mikronutrient yetmasa nima bo'ladi? Inson organizmining oziq-ovqat bilan tushadigan mikronutrientlar yetarli bo'lmagan holatda kasallikni rivojlanishiga olib keladigan holatlar kelib chiqadi. Siz uy sharoitida ko'proq ahamiyat bering bir narsaga.
Hozirgi kunda farzandlaringizni nega xotirasi past, nimaga ular injiq qaysar yoki bo'lmasam aytganingizni vaqtida qilmasligi, bo'y o'sishdan orqada qolish yoki jinsiy rivojlanishdan orqada qolish holatlari bor. Sizda beixtiyor savol paydo bo'ladi. Yoshligimda bunaqa emas edim-ku, mani bolalarim kimga o'xshadi degan savolni ham berishingiz mumkin. Demakki, sizning dasturxoningizda vitamin, minerallarning o'rniga har xil kireshki, xrustyashki, chipslar, zizi jvachkalari yoki bo'lmasam har xil shirin ichimliklar egallagan bo'lishi mumkin. Va o'z o'rnida savol tug'iladi. Siz yoshligingizda nimani yegansiz? Nimaga siz kam shamollagansiz? Ikkita yuzingiz qip-qizil bo'lgan? Nimaga sizda gijja muammosi bo'lmagan? Chunki siz yoshligingizda tabiiy bo'lgan chesnok, sarimsoq, piyoz, o'z o'rnida turshak, meva-chevalarni ko'p iste'mol qilgansiz. Ikkinchi sort tandir nonlarini yaxshi yeganligingiz uchun siz shu holatga kelgansiz. Albatta bu o'rnida ota-onalardan juda ham katta mas'uliyat talab qilinadi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasida 2019-yildan to 2022-yillargacha yuqumli bo'lmagan kasalliklarni oldini olish, aholini sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash va jismoniy faollik darajasini oshirish konsepsiyasi ish olib boradi. Bu nima degani? Juda ham yaxshi tarixdan ma'lum, biz o'z vaqtida vabodan qutuldik, o'latdan qutuldik, spid kasalliklarini oldini olishni o'rgandik. Lekin mana hozirgi kunda yuqmasa ham ko'payib borayotgan qandli diabet, yuqori qon bosim, gipertoniya kasalliklari, infarkt, insultning sonini oshishi bor. Soni oshgani ham mayli, bu kasalliklarni borgan sari yosharib borish holatlarini ko'rishingiz mumkin. Aynan bu kasalliklarning negizida ham nosog'lom ovqatlanish, vitamin, mineral yetishmasligi yotadi. Demakki, biz bir varakayiga ikkala holatga ham qarab borishimiz kerak bo'ladi. Mana endi Dexin sizga qanaqangi o'zini mikronutrient yoki bo'lmasam funksional oziqalarni tavsiya qiladi. Bularning hammasi 100% organik kultivatsiya yo'li bilan yetishtiriladigan Cordyceps sinensis qo'ziqorini. Bu qadim Xitoy tabobatiga 1200 yilga borib taqaladi qo'llanilishi. Bu sizning immun tizimingizni juda ham yaxshi tartibga soladi. Bundan tashqari sizning nafas yo'llari hamda buyrak siydik yo'llari kasalliklarini oldini olish va davolash xususiyatiga ega. Va dunyoga mashhur bo'lgan qo'ziqorinlarning ichidan eng yaxshi bosh miyaga ta'sir qiluvchi Linus Man qo'ziqorini xotira, diqqat, tafakkur muammolari yoki bo'lmasam o'sha insultdan keyingi holatlarda miyada neyrogenez jarayonini kuchaytirishga yaroqli hisoblanadi. Va 1996-yilgacha fanga noma'lum bo'lgan ko'pchilik olimlarni hayratda qoldirgan Polinesiya mevasi nomi bilan va hozirgi kunda xalq orasida noni nomi bilan mashhur bo'lgan ajoyib Marinda citrifolia mevalari. Sog'lom bo'lmoqchimisiz? Gormonal foningizni tiklamoqchimisiz? Oshqozon osti bezi muammolaridan qutulmoqchimisiz? Marhamat, sizga nonini tavsiya qilamiz. Va o'z o'rnida Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan tan olingan, kosmonavtlarning ovqati hisoblangan, UNICEF tan olgan va eng yaxshi protein manbai, juda ham yaxshi vitamin mineral kompleksi 21-asrning oziqasi deb tan olingan spirulina mahsulotini tavsiya qilamiz. Ishlatilishi qadim 5000 yilga borib taqaladigan Tibet qo'ziqorinlaridan eng dunyoga mashhur bo'lgani bu Ganoderma lucidum, ya'ni qizil yog'ochsimon qo'ziqorin. Organizmni tozalaydi, tartibga soladi va yoshartirish kasalliklarni oldini olish xususiyatiga ega. Bu siz ko'rib turgan tasvir bu Dexin korporatsiyasining Malayziya Alarsetar shahrida joylashgan 70 gektarli plantatsiyasi. Plantatsiya albatta hammasi organik kultivatsiya talablariga javob beradi. Dexinning mahsulotlari o'ziga xos vaqt va natijalar sinovidan o'tgan hisoblanadi. Biz sizga aynan nimalarini tavsiya qilamiz? Agarda siz haqiqatdan ham choy va kofe ichishni yaxshi ko'radigan bo'lsangiz, odatiy choy va kofelardan farq qilgan holatda qon bosimingizni pasaytirsa, immunitetingizni ko'tarsa, sizni atrofga moslanuvchanligingizni yaxshilab bersa, peshob ajralishini yaxshilasa, stress, depressiyani yo'qotsa, bizni ichimliklarni ichgan bo'larmidingiz? Albatta ha deb men ko'pchilik javob beradi. Aynan siz uchun bizda ajoyib choylarimiz bor. Spika Purnellda aralashtirilgan spika choylari, reishi choylari, sut choylar va kofe, arabika qahvasi aralashtirilgan Ganoderma qo'ziqorinlar bilan birga ketadigan mashhur kofelarimiz, ichimliklarimiz va bolalarimiz uchun ajoyib shokolad, kakao aralashtirilgan kokozi mahsulotlarimiz bor.
Bu tasvirda ko'rib turgan inson Dubay shahzodasi hisoblanadi. Bu odam hech qanaqangi reklama roliklarida ishtirok etmaydi. Aynan Dexen tomonidan qahvalar taklif qilingan paytda bu ishonch hosil qilish maqsadida Germaniya davlatida joylashgan laboratoriyadan o'tkazadi. Demak, xavfsizligi va sifatini tan olgandan keyin mana shu o'rtada turgan inson mahsulotlarni ichishni boshlagan. Agarda siz o'zingizni va yaqinlaringizni sog'lig'i bilan jiddiy shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, marhamat, biz sizga nutrientlar, ya'ni hujayra oziqasi to'plamlarini tavsiya qilishimiz mumkin. Reishigano, ya'ni Ganoderma lucidumdan tayyorlangan spirulina mahsulotlari, Linesman, Patenzi erkaklar uchun juda ham mashhur formula asosida yaratilgan spirulina kashalari, Cordyceps kashalarini, Razella mahsulotlarimizni tavsiya qilishimiz mumkin. Iste'molchilarimiz kimlardan iborat? Iste'molchilarimiz bu homilador ayollar bo'lishi mumkin, go'daklar, o'quvchilar, talabalar, o'smirlar, oilali juftlar, nafaqadagilar, bemorlar. Demakki, ko'ribsizki, biz hayotni hamma jabhasini qamrab olgan hisoblanamiz. Mahsulotlarimizni umumiy xususiyati bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, mahsulotlar butun organizmni, demak jigar, buyrak, nafas va teri orqali mukammal tozalab, sog'lomlashtirish xususiyatiga ega. Yuqorida sanab o'tilgan Reishigano, Ganatseli, spirulina mahsulotlari energiyani ko'taradi va quvvat bag'ishlaydi. Aynan siz uchun Cordyceps tabletkasi, qahvalari, Vita kofelari, EU kofelarini berishimiz mumkin. Terini sog'lomlashtirib, yoshartiradi, soch va tirnoqlarni o'sishini yaxshilaydigan noni kapsulalari hamda ularning sharbatlari, spirulina tabletkalari, kashlarini berishimiz mumkin. Bolalarni gijjadan xalos qilib, ularni jismonan va aqlan sog'lomlashtirish uchun Ganatseli spirulina mahsulotlarimiz, shokoladli ichimliklarimiz bor. Allergiyaga qarshi kurashish xususiyatiga ega bo'lgan Cordyceps tabletkasi, kofelarimiz, choylarimiz mumkin bor. Asabni tinchlantirib va stressni yo'qotishga yordam beradigan Razella tabletkasi, Razella sharbatlari, Linesman tabletkalari. Qondagi qand miqdorini balansini ushlashda Reishigano, Ganatseli, spirulina, noni kapsulalari, jinsiy quvvatni oshirib bepushtlikda foyda qiladigan Patenzi tabletkalari, Cordyceps, EU kofe, Vita kofelarini tavsiya qilishimiz mumkin. Qon aylanishini yaxshilab, infarkt va insultni oldini olishda yordam beradigan ajoyib choy va kapsulalarimiz. Infeksiyaga qarshi kurashib, shamollashni oldini oladigan deyarli hamma mahsulotlarimiz sizni immun tizimingizga ta'sir qilish orqali infeksiyaga qarshi kurashadi va kasalliklarni oldini olish xususiyatiga ega. Organizmni yoshartiradi. Uni kasalliklarga nisbatan chidamliligini oshirib boradi. Suyak bo'g'im tizimini mustahkamlab, osteoporozni oldini oladi va singan suyaklarni, jarohatlarni tez bitishiga yordam beradigan noni kapsula hamda spirulina tabletkalarimiz. Gormonal tizim faoliyatini yaxshilash, ya'ni klimaks, buqoq, semizlikni ozdirishga yordam beradigan spirulina tabletka, kashalari, choylarimiz, qora achchiq kofelarimizni berishimiz mumkin. Va albatta hamma mahsulotlarimiz onkologik kasalliklarni oldini olish xususiyatiga ega. Bundan tashqari siz bemalol bizni shaxsiy parvarish mahsulotlarimizdan ham foydalanishingiz mumkin. Aynan bu mahsulotlarning tarkibida yuqorida aytib o'tilgan Ganoderma lucidum dan tayyorlangan ekstraktlar qo'shilgan. Bu mana ganozis sovunlari, tish pastalarini ko'rishingiz mumkin, shampunlar, tana uchun moylar, bolalar uchun mo'ljallangan moylar, massaj moylari, kremlardan foydalanishingiz mumkin hisoblanadi. Ganoderma butun organizmni qo'llab-quvvatlaydi va o'z o'rnida tana sog'liq bilan bo'layotgan muammolarga qarshi o'zi kurashadi. Har doim bitta narsani ta'kidlab o'tamizki, Ibn Sino bobomiz shundaqangi chiroyli gaplarni gapirib o'tgan. Agar kimda-kim o'z sog'lig'iga vaqt ajratmas ekan, albatta kasalligiga vaqt ajratadi. Siz qaraganda chiroyli qaramoqchimisiz? Farzandlaringizga, o'zgalarga muhtoj bo'lmasdan bemalol osh-ovqatingizni yemoqchimisiz? O'zingiz bemalol hojatingizga borib kelib, o'rningizdan turib, tengdoshlaringizga nisbatan 5-6 yosh ko'rinmoqchimisiz? Marhamat, bizga qo'shiling. Keling endi Dexen kompaniyasining biznes imkoniyatlarini ochib berish uchun so'z navbatini Dexen Starfield MChJ xalqaro aloqalar bo'yicha direktor o'rinbosari marketolog Nazarov Doniyor Rafiqjanovichga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum qadrli tinglovchi. Bugun men sizlarga Dexen korporatsiyasi taqdim etayotgan
biznes imkoniyatlarining eng muhim jihatlarini yoritib bermoqchiman. Korporatsiya sizga o'z biznes rejasi asosida ishlab chiqarilgan va butun dunyo biznes hamkorlariga taqdim etgan 9 xil turdagi bonuslariga ega bo'lish imkoniyatini tanishtirib o'taman. Marhamat. Kompaniya tomonidan birinchi taqdim etiladigan bonus turi chakana savdodan 30% gacha daromad olish imkoniyatidir. Ikkinchisi, tashkilotingizdagi hamkorlaringiz bilan bajarilgan mahsulot savdo aylanmasidan olinadigan guruh bonusi. Uchinchisi, siz va tashkilotingiz hamkorlarining oshib boruvchi darajasi uchun beriladigan yulduzli guruh bonusi. To'rtinchisi, tashkilotingiz va hamkorlaringizning rivojlanib borish darajasi uchun beriladigan rivojlanish bonusi. Beshinchisi, kompaniya tomonidan liderlar uchun maxsus bonus. Korporatsiya tomonidan darajasi oshib borgan liderlar uchun maxsus mukofotlar mavjud. Ular haqida keyingi slaydlarda batafsil ma'lumot berib boraman. Loyihalashtirilgan daromad. Keling bir misol tariqasida ko'rib chiqsak. Hamkor har oy 100 PV qayta xarid qildi va har oy 100 PV bilan ikkita hamkor taklif qildi. Har bir yangi hamkor shuni takrorladi. Keling buning natijasida nimalarga erishishimiz mumkin? Birinchi oyda kompaniya tomonidan oladigan bonusimiz 6 bonusni tashkil etadi. 3-oyda esa bu ko'rsatkich 81 ni tashkil etadi. 5-oyda 1022, 7-oyda 12814, 9-oyda 68102, 11-oyda 322587, 12-oyda esa 549786. Korporatsiya sizga berayotgan daromad bonuslariga ega bo'lish uchun siz tashkilotingiz hamkorlari bilan birgalikda maqsadli rejangiz va albatta harakatlar natijasiga erishish imkoniyati mavjud. Loyihalashtirilgan status darajalari. Agarki siz Star Agent statusiga ega bo'lsangiz, 1 oylik bonus ko'rsatkichingiz 250 dan 500 gachani tashkil etadi. Agar Star Ruby statusiga ega bo'lsangiz, 500 dan 2000 gacha. Star Diamond esa 4000 dan 10000 gacha. Triple Diamond da 15000 dan 30000 gacha. Crown Diamond 30000 dan 50000 gacha. Crown Ambassador'da esa 100,000 va undan yuqori cheksiz bonuslarga ega bo'lish imkoniyati mavjud. Keling endi rag'batlar bilan tanishtirib o'tsam. Korporatsiya sizga berayotgan bonuslarga qo'shimcha ravishda erishayotgan darajangiz yutuqlarini mukofotlar bilan rag'batlantirib bo'ladi. 6-si Handphone Incentive. Qimmatbaho qo'l telefonlari. 7-si Overseas Trip Incentive. Bir martalik vaqt chegaralanmagan sayohat. 8-si Travel Seminar Incentive. Kompaniya tomonidan yillik kvotaga erishgan hamkor uchun maxsus sayohat imkoniyati. Bu haqda keyingi slaydlarda kengroq ma'lumot berib o'taman. 9-si International Profit Sharing. Agarki siz Star Diamond statusiga ega bo'lsangiz, hattoki boshqa davlatlarda hamkorlaringiz bo'lmasa ham, korporatsiya xalqaro tovar aylanma taqdimotidan daromad olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Keling endi marketingning afzalliklari bilan tanishib chiqsak. Umr mobaynida bir marotaba hamkorlik. Mahsulot tanlash imkoniyati. To'plam yo'q. Xohlagan mahsulotingizdan xohlagancha olish imkoniyati. Sifatli, hammabop va hamyonbop mahsulot. Kam mablag' bilan cheksiz daromad olish imkoniyati. Yagona dunyo, yagona bozor. Bir marotaba hamkorlik bilan butun dunyo bo'yicha biznesingizni rivojlantirishingiz mumkin. Sistemada yig'ilib boruvchi ballar, PVlar kuyishi yo'q. Status pasayishi yo'q. Vaqt chegarasi yo'q. Status uchun vaqt chegaralari o'rnatilmagan. Cheklanmagan daromad. Daromad uchun limitlar yo'q. Hatto bitta liniyadan daromad olish imkoniyati. Xalqaro daromad turi mavjud. Darajalar tenglashsa, hatto oshsa ham daromad olish imkoniyati. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Qaytaraman. Darajalar tenglashsa, hatto oshsa ham daromad olish imkoniyati mavjud. Marketing tarkibida muddatsiz aksiyalar doimiyligi, telefon, sayohat, TCIP. Yuqorida aytib o'tganimdek, yillik kvotaga ega bo'lgan hamkorlar uchun korporatsiya bir haftaga Birlashgan Arab Amirligining Dubay shahri bo'ylab va kruizda ochiq dengiz sayohatidan bahramand bo'lish imkoniyatini beradi. Bunday ajoyib sayohat imkoniyatidan aynan siz ham foydalanishingiz mumkin. Tanlash imkoniyati o'zingizda. Azizlarim, vaqt va makon ta'sir qilmaydigan ikkita narsa mavjud. Birinchisi pul,
ikkinchisi sog'lik. Agarki siz kelajakda o'zingiz tasavvur qilgandek shu ikkita muhim narsaga ega bo'lib yashashni istasangiz, Dexin korporatsiyasi cheksiz imkoniyatlardan foydalaning. Bu biznesning boshida siz hech kim ishlamagandek ishlaysiz, oradan vaqtlar o'tib hech kim yashamagandek yashaysiz. Agar sizda yuqorida berilgan ma'lumotlar bo'yicha savollar bo'lsa, ushbu videorolikni taqdim etgan insonga murojaat qiling. Dexin Starfield jamoasi sizga mustahkam sog'lik va farovonlik tilab qoladi. Salomat bo'ling.